Ho-ho-ho! Dahshatli zarba, Bernardo! Ikkinchi daqiqa, Man City. Bu Kamavinga zarba tayyorlayapti, rikoshet va hisob tenglashdi. Aytdimmi, bu qarama-qarshilikda hali hech narsa hal bo'lmadi deb. Mana Real, mana jahli chiqqan Real hujumi. Mana shunday qarshi hujumlarda qanchadan qancha vaziyatlardan foydalangan Madrid. Bu esa zarba, 2-1, Rodrigo. Mana bu yaxshi hujum. Mana bu Fodenning fantastik zarbasi va u haqiqatdan ham dahshat formada ekanligini ko'rsatdi. City hisobni tenglashtirdi. Gvardiol, yana bitta super gol! Man City endi oldinda. Chapga, qarama-qarshi tomonga yaxshi imkoniyat, zarba! Biz fantastik o'yinni ko'ryapmiz, do'stlar. 3-3, Fede Valverde. Tarixga muhrlanadi degan umid bildirgan edim. Ushbu uchrashuv anonsini yozayotganimda.